Turish kerak. Hozir bittasi bo'ladi. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Mana yana bir ishimizni tugatdik. Bugun 12 noyabr 2025 yil yo'l teshish ishimizni tugatib, mana bitta 219 likka teshdik. Ha, kela, kela. 110 76 32 trubamizni o'tkazib qo'ydik. Ha, olavering, olavering. Ha, shu asfaltni buzmasdan bu yoqqa olib o'tdik. Kela. Mana bu chiqqan joyi mana. Xizmatlar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Gaz, tok, suv, kanalizatsiya, hammasini o'tkazib beramiz yo'llardan, uylar tagidan. Xizmatlar bo'lsa, aytaverasizlar. Ekranlarimizga nomerimizni qo'yib qo'yamiz.